Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ota onam ajrashganda 2 yoshda edim. Oradan 4 yil o'tib, onam boshqa kishiga turmushga chiqdilar. U kishi yaxshi edilar. Meni va oyimni yaxshi ko'rardilar. Oradan yillar o'tdi. Men 2 ukali bo'ldim. Shu yillar davomida men go'yo o'z otamni unutdim va u insonni o'z otamdek yaxshi ko'rardim. O'gayligini deyarli his qilmasdim. Vaqt o'tgan sari chiroyli qiz bo'lib o'sardim. Har haftaning shanbasida otamning do'stlari yig'ilib, biznikida karta o'ynardilar. Shu kuni oyim meni ammamnikiga jo'natib yuborardilar. O'sha paytda oyimni bu harakatlarini tushunmasdim. Endi bilsam, mushtipar onam shu yo'l bilan meni himoya qilmoqchi bo'libdilar. Afsus, buni uddalay olmadilar. O'sha mash'um voqea yuz berganda 9 sinfda o'qirdim. Shanba kuni ammamnikida ovqatlanib o'tirgandik. Dadam kirib keldilar va Shahnoza, tur, uyga ketamiz dedilar. Ammam negadir qaltirab ketdilar va nahotki deya pichirladilar. Dadam jim turdilar u, keyin boshqa yo'lim yo'q deya qo'limdan sudragudek uydan olib chiqib ketdilar. Mashinaga chiqdik. Dadamga gapirishga qo'rqardim. Vajohatlari yomon edi. Qarasam, uyimizga teskari tomonga ketyapmiz. Dada, qayerga ketyapmiz? Deya so'radim. Shunda dadam, hozir bir joyga borib kelamiz. Faqat sen qo'rqma. Ularni yaxshi ko'rasan-ku, to'g'rimi? Dedilar. Men ha dedim. Shunda bir uyga bordik. Dadam kir dedilar. Sekin kirdim. Bir xola bor ekan. Meni ko'rib, ana keldi dedi. Bir xonaga olib kirib kiyintirdi. Va boshqa xonaga olib kirib chiqib ketdi. Keyin bir amak kirdi. Yonimga kelib indamay yuzimga tarsaki tushirdi. Qo'rqib ketdim. Men qo'rqa-pisa hech nima qilmadim. Meni urmang amaka deya yig'lardim. Shu kuni barcha bolalik orzularim toptaldi. Nogironlik aravachasiga mixlandim. Hech qachon oq ko'ylak kiyolmaslik, bir insonning suyukli yori bo'lolmaslik, shirin farzandlarga onalik qilolmaslik, hammasi bir kunning o'zida menga tuhfa etildi. Otam va uning hamtovoqlari qamaldi. Ammo bu bilan men oldingi baxtli kunlarimga qayta olmayman. Dugonalarim bilan ko'chalarda yura olmayman. Talabalik gashtini sura olmayman. Bir umrga o'z qorong'u dunyoyimda shiftga termilib, orzular ummonida mushtipar onamning alamlarida yashayman.